Tasavvur qiling, siz Rossiyaga ishlagani keldingiz va Telegramda sizga bir taklif kelmoqda. Ishchilar kerak, hammasi qonuniy, oylik 200 ming rubl. Bunday oylik uchun ish beruvchilar sizdan hech qanday hujjatlarni ham so'ramaydi. Faqat siz yoningizdagi bir bank отделения siga borib, o'zingizni nomingizga shu oddiy дебетовый karta ochishingiz kerak. Va ish beruvchi bu kartangizga har hafta pul tashlab turadi. Siz ishingiz bu pullarni bankomatdan yechib berish va ularga yuborish. O'z o'rnida ish beruvchi sizga yuborgan pullaringizdan 10% gacha premiya beradi. Siz bu taklifga xursand bo'lib rozichilik bildirasiz. 2-3 hafta ishlaysiz, bir xil vaziyatlarda 1-2 oy ham ishlashingiz mumkin. Ish beruvchingiz aytgandek har bir to'lovdan keyin sizga shu 10% premiyalar, oyliklarni vaqtida to'lab kelmoqda. Va bu to'lovlar odatda 200-300 ming, bir xil vaziyatlarda premiyalar bilan 500 minggacha borishi mumkin. Bunday to'lovlarga xursand bo'lgan mehnat muhojir bir kuni uyga qaytayotganda uni u yerda politsiya xodimlari kutib turadi. Ko'p vaziyatlarda mehnat muhojirlar aynan shu vaqtda dropper kimligini tushunishadi. O'zi Rossiyada hozir dropper deb kimni aytishadi? Dropper degani ingliz tilida bir drop degan so'z bor. Bu so'zni tarjimasi shu сброс qilish, tashlab yuborish. Xullas, shu o'zini shaxsiy bank kartalarini boshqa notanish shaxslarga ishlatish uchun bergan shaxslar dropperlar deyiladi. Bir xil vaziyatlarda mehnat muhojirlar o'zi nomiga 5, 6 ta, 7 ta kartalar ochishadi va har xil shu dropperlarni xizmatini ishlatadigan idoralar uchun o'z xizmatlarini ko'rsatishadi. Bu kartalarga aldangan odamlardan pullar, o'g'irlangan bank kartalaridan pullar yoki shu firibgarlik orqali har xil boshqa shaxslarga rasmiylashtirilgan kreditlar. Ko'p vaziyatlarda bunday mehnat muhojirlarini, dropperlarni xizmatini ishlatadigan shaxslar umuman Rossiyada emas, balki Ukrainada yoki boshqa bir Yevropa davlatlarida. Ular onlayn orqali har xil firibgarlik harakatlarini qilishadi Rossiya fuqarolari bilan va pullarni chiqarib olish uchun shu mehnat muhojirlarining kartalariga tashlab berishadi. Ular o'z o'rnida bankomatlardan borib, o'z kartalaridan o'g'irlagan pullarni yechib, firibgarlar aytgan shu onlayn har xil kripto кошелёк lar yoki boshqa bir shaxslarning счёт lariga yuborishadi. O'zlariga odatda shu 5-10% xizmat uchun qoldirishadi. Erta indin firibgarlarga uchragan Rossiya fuqarosi borib politsiyaga murojaat qiladi. Meni aldashdi, shu bank kartamdan pul o'g'irlandi yoki bir saytga kirsam, shu bu yerda bir narsani xarid qilaman desam, ular meni kartamdan pul o'g'irlab qo'yishdi. Har xil ko'p vaziyatlar bo'ladi. Ular oxiri politsiyaga borib murojaat qilishadi va politsiya tergovni boshlaydi. Firibgarlar qaysi kartaga bu pulni chiqarishdi deb shu kartani xo'jayini данные larini so'rab olishadi. Oxirgi payt afsuski aynan bizning mehnat muhojirlarimizga rasmiylashtirilgan kartalar chiqib kelmoqda. Natijada shu internetda men pul qilib yuribman deb xursand bo'lib yurgan mehnat muhojir politsiyani qo'liga tushyapti. Eslatib o'taman, Rossiyada firibgarlik uchun kamida 5 yildan 7 yilgacha qamalishingiz mumkin. Agarda bunday harakatlar bo'yicha ko'p odamlar aldangan bo'lsa, 10 yilgacha ham qamalishingiz mumkin. Agarda Xudo saqlasin, bu pullar yana bir qandaydir Rossiyada terroristik harakatlarga ishlatilgan bo'lsa yoki shu Ukrainaga chiqarilgan bo'lsa, unda bu oddiy firibgarlik deb ko'rilmaydi, balki shu terrorizm yoki boshqa bir og'ir moddalar bo'yicha sudlanishingiz mumkin. Xullas do'stlar, bir narsani nazaringizda tutinglar. Sizlarga internetda shu доход без риска yoki bir sizga qandaydir investitsiyalar taklif qilishsa, bu degani siz pul tikmaysiz, lekin sizni kartangizga baribir pul keladi. Shunday yoki shunga o'xshagan takliflarni ko'rsangiz, bilinglar, bular dropperlarni qidirmoqda. Rossiyaning Ichki ishlar vazirligining rasmiy ma'lumoti bo'yicha har kuni pulsiz qolib ketgan, Rossiyada ish qidirayotgan mehnat muhojirlar bunday vaziyatga tushmoqda. Bu videoni olishning asosiy sababi siz va sizning yaqinlaringiz Rossiyada dropper bo'lib qolmasligi uchun. Bu videoni ko'rdingizmi? Albatta yaqinlaringizga tarqatinglar. Ayniqsa yoshlarga. Do'stlar, bu loyihaga tegishli o'z fikringizni kommentariylarda qoldiringlar.